Assalomu alaykum hurmatli muxlislar, boshlangan hafta barchamizga xayrli va barakotli bo'lsin. Onlayn darslarimizni boshlaymiz. Bugungi birinchi darsimiz tafsir fanidan bo'lib o'tadi. Demak, o'tgan darsda aytilganidek, bugun amma porasidan boshlaymiz, ya'ni Naba surasining tafsiridan boshlaymiz. Marhamat, domla, boshlashingiz mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهام جان aytganlardek bugungi darsimiz Naba surasining tafsiri inshaalloh bu surada qanday mavzu ko'tarilgan va qanday mavzu muolaja qilinadi shu to'g'risida biroz to'xtalib o'tsak ابتدأت السورة الكريمة بالإخبار عن موضوع القيامة والبعث والجزاء وهذا الموضوع شغل أذهان الكثيرين من الناس حتى صاروا فيه ما بين مصدق ومكذب بسورة قيامة كنا وقيتترلش كنا وجزاء كنا oxirat kuni to'g'risida xabar berishlik bilan boshlanadi. Bu mavzu ko'pchilik odamlarni zehnini mashg'ul qilgan mavzu. Hatto odamlar ba'zilari tasdiq qiladigan bo'ldi, ba'zilari yolg'onga chiqaradigan bo'ldi. Thumma aqomatid dalailu ala qudratillahi ta'ala. Thumma aqomatid dalaila ala qudratillahi ta'ala. فإن الذي يقدر على خلق العجائب لا يعجزه إعادة خلق الإنسان بعد فنائه. Bu sure-i kerime Allah Teala'nın kudretine delillerini getirir. Çünkü şunda acayip, garayip narsalarını halk kılışke, yaratışke kadir bulgen zat, insanlı kıyamet günü kayta yaratishlikka hech qachon ojizlik qilmaydi. Shunday sura-i karimada berilgan buyuk narsalarni yaratishga qodir bo'lgan zot insonni yana qiyomatda qayta tiriltirish unga hech narsa emas. Ana shu haqiqatni bayon qiladi. Thumma aqibat bi zikri al-ba'thi wa haddadat mi'adahu wa huwa yawm al-fasl bayna al-ibad haythu yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina lil-hisab. So'ng orqasidan sura-i karimada qayta tirilish zikr qilinib, uni o'sha va'daga va'da qilingan kunlarini chegarasini aytiladi. U kunni yawmul fasl deyiladi, bandalarning o'rtasini ajratadigan kun. Alloh taolo u kunda avvalin oxirin hamma o'tgan insoniyatni hisob-kitob uchun tiriltiradi. ثم تحدثت عن جهنم التي أعدها الله للكافرين وما فيها من ألوان العذاب المهين. سوره دوامده سوره كريمه سوره كريمه كافرلرغا الله تعالى تيارلاب قويغان جهنمدغي عذابنى عذاب توغرسده گپيرد. اوندغي انساننى اغر احوالغا سالوچي خورلاغوچي har turli azoblarni bayon qiladi. Thumma tahaddathat anil muttaqin wa ma a'adda Allahu ta'ala lahum min durubin na'im. So'ng davomida sura-i karima muttaqilar, taqvodor Alloh taolodan qo'rqadigan mu'min bandalar haqida gapiradi. Alloh taolo ularga tayyorlab qo'ygan ne'matlar to'g'risida zikr qiladi. Wa khatamati suratul karimatu bil hadisi an hawli yawmil qiyamah. حيث يتمنى الكافر أن يكون ترابا فلا يحشر ولا يحاسب. سورة كريمة آخر شنده يكون لنده قيامت كن دحشته عنده ذكر قنده حتى وش حساب كتابته آخر لجنة دحشته نكورب إيمان كثر مجان آدم كافر آدم قنيد قيتة ترلمسم يده حساب كتاب كتاترلمسم يده دب تبراه ولشنه أرزو خباره tuproqqa aylanib ketish. Ana shu xususda yuqorida zikr qilingan mavzular to'g'risida sura-i karima
da bayon qilinadi. Suratun Naba Makkiyatun va hiya 40 ayatan. Naba surasi bu Makki suradur. 40 oyatdan iboratdir. Ulamolarimiz Alloh taoloning marhamati bo'lsin ularga. Hatto shu suralardagi kalimalarni ham, suralardagi harflarning sonini ham, adadini ham o'rganib bayon qilib qo'yibdilar. Sura-i Karima demak 40 oyat bo'lsa, 173 kalimadan iborat. Kalima so'z. Va 770 harfdan iborat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Amma yatasaalun. Birinchi oyat karima. Nima haqda ular so'raydilar degan ma'noda. Amma asluhu an ma. Amma aslida an ma ikkita harflar iborat. Wa quri'a biha thumma udghimati an-nun fil mim fa sara amma wa quri'a biha. Ana shu an ma o'z asl holatda qiroat qilingani ham bor ekan. So'ng nun mimga idg'om qilindi. Amma bo'ldi. Va ana shunday qiroat ham qilindi. ثم حذفت الالف تخفيفا لكثره الاستعمال في الاستفهام وعليه الاستعمال الكثير سن عما دغه الف حذف قلندى عما بوقال انا شو كوب استعمال قلينغانلىق үчүн бу ерде تخفيف اخرنى نېمە يېڭىللەشتۈرۈلدى تخفيف مانىسى يېڭىللەشتۈرۈش مانىسىدا عما قىرائەت قىلىنىدىغان بولدى استفهامدا انا شۇنى يېڭىل قىلىندى Çünkü ve aleyhil isti'malul kathir ana şunda isti'mal kılış, ana şunda işletiliş Arap dilde ne kub uçuruydu. Amma'nı çözmesinden, matkımasından amma işletiliş. Ve hâze istifhamu tafkhimin lil mustafhami anhu. Liannehu ta'ala la tahfa aleyhi khafiyatun. Amma yetesâelûn. Allah Teala ular Nima to'g'risida so'raydilar? Degan bu istifham, istifham degani so'roq bu. So'rash. Bu o'zi so'rash inson bilmagan narsasidan ular nimani so'rayaptilar deb savol beriladigan narsa. Lekin bu yerdagi savol, bu yerdagi istifham hada istifhamu tafkhimin lil mustafhami anhu. Mustafham anhu degani so'ralinadigan narsa, nima to'g'risida so'ralinadi. Ana shu narsani ulug'lashlik so'rog'i bu. Chunki Alloh taologa maxfiy narsani o'zi yo'q. Ular nima to'g'risida so'rayaptilar deganda Alloh taolo o'zi bilmagan narsani so'rayapti degan ma'no chiqmaydi. Chunki ular nima to'g'risida so'rayotganini Alloh taolo bilib turibdi. Demak, bu yerdagi istifhom, istifhom haqiqiy emasda majoziy. Bu istifhom o'sha so'ralinayotgan nima haqda so'ralinayotgan narsani ulug'lashtirishlik uchun keltirilgan. Bunaqa bu uslub Qur'oni Karimda ko'p. Masalan, al-qari'atu mal-qari'ah. Yoki al-haqqatu mal-haqqah. Alloh taolo o'zi savol beradi, ana shu narsani ulug'ligini ko'rsatish uchun. Alloh taolo uni bilmagandan so'ramayapti. Chunki ular bir-biridan so'ragan narsalarni Alloh taolo juda yaxshi biluvchi zot. Unga maxfiy narsani o'zi yo'q. يتساءلون يسأل بعضهم بعضا يتساءلون فعل بو بعضلاري بعضلاردن سورايدلار او يسألون غيرهم من المؤمنين ياكي مؤمن بولمغانلار اوزلاردن باشقالاردن يعني مؤمنلاردن سورايدلار ديگان تفسيرنا هم قرادلار والضمير لأهل مكة لأن لأهل مكة كانوا يتساءلون فيما بينهم عن البعث ويسألون المؤمنين عنه على طريق الاستهزاء يتساءلون ذلك الزمير بو أهل مكة قيتاد چونكي ولار اوزارا بربرلردن بعض طورسدا يعني قيتا ترلش كنو طورسدا اوزلردن اوزارا سوراردلر ياكي مؤمنلردن سوراردلر مؤمنلردن سورا يعني بلش معناسته سورا ما يولار
Agar birlish ma'nosida so'rasa bu ayb emas. Ular mu'minlardan istihzo ma'nosida so'raydi. Ularni nima? Masxara qilish ma'nosida. Masxara qilish bu so'rovi mu'minlardan savol qilib so'rashlar bu qachon bu? Qanaqa bo'ladi? Bu deb so'rashi bilish ma'nosida emas. Xolis emas, balki nima? İstihza, masxara qilish ma'nosida so'ragandir ular. Ani'n-nabai'l-azim ay al-ba'thi ve huwa bayanun lish-sha'nil mufakhami ve taqdiruhu an amma yetesa'alun. Yetesa'aluna ani'n-nabai'l-azim. Ana Allah Teala ular nima to'g'risida so'raydilar deb javobini o'zi berdi. Ani'n-nabai'l-azim. Ular so'raydilar ulug' xabar to'g'risida. Ulug' xabarni mufassirimiz ay al-ba'th, ba's deb tafsir qiladilar. Ba's ulug' xabar nima? Qiyomatda qayta tirilish. Wa huwa bayanun lish-sha'nil mufakhami. Bu ani'n-nabai'l-azim o'sha ulug'langan narsani bayoni uchun kelgan. Yuqorida amma yatasa'alun nimadan nima to'g'risida so'raydilar degan so'zda ulug'lash bor deydi-ku savolda. Ana shuni bayon uchun keldi. Ha, ulug' xabar to'g'risida so'raydilar. Taqdirida mana shunday. Aslida jumla mana shunday bo'lishi kerak. Amma yatasa'alun yatasa'aluna 'ani nabai al-'azim. Ular nima to'g'risida so'raydilar? Ular ulug' xabar to'g'risida so'raydilar. Taqdirda jumla mana shunday. Allazi hum fihi mukhtalifun. U shunday ulug' xabarki unda ular ixtilof qiladilar. Ixtilof qiluvchilardir. Qanday tushunamiz? Faminhum man yaqta'u bi inkarihi va minhum man yashukku. Ularning ba'zilari mutlaqo qat'iy inkor qilsa, ba'zilari u narsada nima shak shubha qiladi. Va qila al-zamiru lil muslimina wal kafirina. Yoki allazi hum fihi mukhtalifun, mukhtalifundagi zamir mu'minlarga ham kofirlarga ham boradi desak ham bo'ladi. Va kanu jami'an yatasa'aluna anhu, chunki uni u to'g'risida hamma so'raydi. Fal muslimu yas'alu li yazdada khashyatan. Musulmon odam qachon qiyomat deb so'rasa u inkor qilib so'ramayapti. Yoki masxara qilib so'ramayapti. U so'ragani o'sha qo'rquvim ziyoda bo'lsin, taqvom ziyoda bo'lsin degan niyatda so'rayapti. Wal kafiru yas'alu istihza'. Kofir so'rasa u masxara qilib so'raydi. Kalla rad'un anil ikhtilafi aw at-tasa'uli huz'an. Kalla bu kalimatu rad' deyiladi. Noto'g'ri fikrlarni shiddat bilan rad qilish kalimasi. Ya'ni yuqorida noto'g'ri fikr o'tgan bo'lsa uni qat'iy shiddat bilan rad qilinadi. Yo'q. Yo'q, unday emas degan ma'noda. Alloh taolo ana shu kalima bilan yuqoridagi fikrlarni qaytaryapti. Radun anil ixtilof yo'q. Bu masalada ixtilof yo'q. Aw at-tasawuri huz'an. Masxara qilib so'rash yo'q. Say'lamuna. Ular tezda albatta biladilar. وعيد لهم بانهم سوف يعلمون عيانا ان ما يتساءلون عنه حق من ابو سيعلمون كلمه عبارهسi bu ularga va'id bo'lib keldi. Va'id degani ularni qo'rqitish kalimasi. Yo'q. Ular albatta tezda biladilar. Ko'zlar bilan ko'rib biladilar. Ayonan. Albatta ular bir-birlaridan so'ragan narsa haqdir. Bunda hech qanday shak shubha yo'q. Thumma kalla say'lamun. Iborani Alloh taolo yana nima? Takror keltirdi. So'ng yo'q, ular albatta kelajakda nima biladilar. Karrara rad'a litashdidi. Tashdid uchun, shiddatli qaytarishlik uchun ana shu rad'a kalimasini Alloh taolo takror keltiryapti. Va thumma yush'iru bi anna athaniya ablagu min al-awwali wa ashaddu. Thumma kalla say'lamun iborasidagi thumma bildiryaptiki keyingi
kelle seyalemun, keyingi seyalemun, avvalgisiye karagandi baliğroq. Kuchliroq. Çünkü haligi balog'at qoidasi bo'yicha pastdan yuqoriga ko'tarilib borish qoidasi bor. Keyingisi avvalgisiga qaraganda yanada kuchliroq, yanada shiddatliroq kechadi. Alam naj'alil arda mihada. Alloh taolo keyingi oyat karimalarini yuqorida biz sura-i karimada bayon qilingan fikrlarni aytib o'tganimizda aytdik. Keyingi oyat karimalarda Alloh taolo buyuk narsalarni yaratib qo'yganligini bayon qilgan. U narsalarni yaratishning oldida qiyomat kuni insonni qayta tiriltirishi hech narsa emas. Ana shunga ishora qilmoqda. Alam naj'alil arda mihadan. Biz yerni beshik qilib, ya'ni yashash uchun moslab qo'ymadikmi? Beshik qilib yaratmadikmi? Xuddi yer yuzidagi odamlar yerdan beshikdan foydalangandek foydalanadilar. Insonning hayoti uchun nihoyatda mos qilib Alloh taolo yaratib qo'ygan. Wal jibala awtada va tog'larni qoziq qilib yerga tog'larni Alloh taolo o'rnatib qo'ygan bir misoli yerni ushlab turuvchi bo'lar qoziq. Alam naj'alil arda lamma ankaru al-ba'tha qila lahum alam yakhluq من أضيف إليه البعث هذه الخلائق العجيبة فلما تنكرون قدرته على البعث وما هو إلا اختراع كهذه الاختراعات الله تعالى بو آيات كريمة باشلايت ولار بعثنا قايتا تيرلشني إنكار قلغانلار دا گويا كولارغا شوندي ديليپت بعث يعني قايتا تيرلش xaloiqlarni odamlarni qayta tiriltirish izofa qilingan nisbat berilgan zotga mana bunday pastda zikr qilinadigan ajoyib narsalarni yaratgan zot shu qayta tirilishni yaratmaydi deyish qanday bo'lishi mumkin go'yoki ularga aytilyapti Alloh taolaning qayta tirilishga bo'lgan qudratini qanday inkor qilasiz U ham qayta tiriltirishni qanday inkor qilasiz? Shunday ajoyib narsalarni yaratib qo'ygan. Bu qayta tiriltirish ham shuncha ixtirolardan bitta ixtiroda. Alloh taolo uchun arzimas ixtiro ularning oldida. Aw qila lahum yoki go'yoki ularga aytilyapti. Lima fa'ala hadhihi al-ashya wal hakim la yaf'alu abathan wa inkaru al-ba'th yu'addi ila annahu 'abithun fi kulli ma fa'ala. Yoki ularga shunday degandek. Alloh taolo shuncha narsalarni qarang, shuncha narsalarni nega yaratdi? Hakim zot bekordan bekorga biror narsani yaratmaydi. Hamma yaratgan narsalari hikmat asosida bo'ladi. Endi qayta tirilish, tiriltirishni inkor qilinsa, mana bu narsalarni Alloh taolo bekorga yaratgan degan tushuncha kelib chiqadi. Mihadan firoshan deb tafsir qilyaptilar mufassirimiz. Ya'ni to'shak qilib, to'shab yerni to'shab qo'ydik. Fa farashnaha lakum hatta sakantumuha. Sizlar unda maskan tutishligingiz uchun uni biz nima? To'shakdek yer yuzini sizlarga to'shab qo'ydik. Wal jibala awtada. Tog'larni qoziq qildik. Lil ardi li alla tamida bikum. Yer yuziga tog'lar qoziq qilingan. Sizlar bilan yer nima harakatga kelib qolmasligi uchun harakatlanib ketmasin, qimirlab ketmasin. Yerni ushlab turadigan narsa. Endi u tog'larni yaratish, ularning salobati, yerdagi yer va undagi narsalarni yaratish, shuncha narsalarni yaratgan zot, shuncha narsalarni yaratishlikka qudrat yetgan zotga qayta tirildirish bor narsami. U narsalarni Alloh taolo yo'qdan yaratdi. Endi insonning qoldig'i bor. U qoldig'idan qayta yaratish narsa emas. Va xalaqnakum azvaja. Zakarun aw untha. Va sizlarni juft-juft qilib yaratdi dedi Alloh. Bu ham Alloh taolaning mo'jizalaridan. U ham inson, bu ham inson.
Lekin unga Alloh taolo erkaklik tabiatini berdi, bunga ayollik tabiatini berdi. Bu ham mo'jiza. Va ja'alna nawmakum subatan qat'an li a'malikum va rohatan li abdanikum. Va uyqularingizni sizlarga subat qildik. Subat degani amallaringizni kesuvchi narsa, amallaringizni to'xtatuvchi narsa va badanlaringizga rohat qildik. Uyqu bandalarga berilgan Alloh taolaning ulug' ne'mati. Uyqusizlik o'zi azob. Inson ulamolarimiz aytadilarki, bir necha kunlar ochlikgacha desa bo'ladi. Lekin uyqusizlik 2 kun, 3 kundan nariga o'tmaydi. Uyqusizlik shunaqa og'ir azob. Unga chidash qiyin. Alloh taolo bitta o'sha uyquni qanday ulug' ne'matligini aytayapti. Bu uyqu bilan butun insonni nima asablari dam oladi. Eng katta asablarga rohati uchun, insonni badani rohati uchun nima ne'mat bo'lgan Alloh taolaning ne'matlari. Was-sabtu al-qat'u. Sabt degan so'zning ma'nosi subata dedi. Sabtdan olingan qat'a, kesish, to'xtatish ma'nosi. Wa ja'alna al-layla libasan, satran yastrukum 'anil 'uyuni. İza aradtum ihfa'a ma la tuhibbun al-ittila' alayhi. Sizler ve ja'alna al-layla libasan. Keçeni libas kıldık. Keçeni Allah Teala libasga o'xshatdi. Bunu müfassirlerimiz aytadılar ki Ebu'l-Barakat satran yastrukum anil uyuni. İza aradtum ihfa'a ma la tuhibbun al-ittila' alayhi. Yani sizlerini xuddi libosdek ko'zlardan yashiradigan, ko'zlardan berkitadigan narsa qilib qo'ydi kecha. Agar siz o'sha odamlar xabardor bo'lishini yoqtirmagan narsani nima berkitishni xohlasangiz, odamlar ko'rmasin degan narsani berkitishni xohlasangiz, ana shu xuddi libosdek kechani ana shunday satr qilib qo'ydi. Sizlarga libos qilib qo'ydi, berkituvchi qilib qo'ydi. Qancha-qancha ayblar berkitiladi. Ha? Qancha-qancha kechada qilmishlar berkitiladi. Kunduzlik kecha bo'lishi ham Alloh taolaning ulug' ne'matlaridir. Kunduzini kecha qilish Alloh taolaning nima? Qudratlarining ham qudratining bir belgisi hisoblanadi. U kunduzni kechaga aylantirmasa, kecha qilmasa, yorug'lik keltirmasa, qorong'ulikni keltirmasa hech kimni qo'ldan kelmaydi hech narsa. Hech kim qila olmaydi. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَقْتَ مَعَاشٍ Kunduzni nahorni esa nima? Tirikchilik vaqti qildik. Kechqurunni Alloh taolo libos qildi, rohat uchun vaqt qilgan bo'lsa, kunduzni Alloh taolo tirikchilik uchun vaqt qilib qo'ydi. Kunduzni insonlar kasb qiladi. Tirikchilik qiladi. Tanqalibuna fi hawa'ijikum va makasibikum. Siz hojatlaringizga borib kelasiz va kasblaringizga borib kelasiz. Ishingizni qilasiz. Alloh taolo kunduzni ana shunday qilib qo'ygan. Bu ham kechani orqasida kunduzni aylanishi Alloh taoloning ulug' ne'matlaridan va qudratiga bo'lgan belgilardan hisoblanadi. Va banayna fawqakum sab'an. Sab'a samawatin shidadan jam'u shadidatin ay muhkamatan qawiyatan la yu'athiru fiha mururu zamani. Va sizlarni tepangizda mustahkam 7 ta narsani yaratib, 7 ta narsani bino qildik dedi. Tepamizdagi 7 ta bino qilgan Alloh taolo bino qilgan narsa, mustahkam bino qilgan narsa bu 7 qavat osmondir. Shidadan shadidatun jami muhkamatun ya'ni mustahkam ma'nosida. Qaviyatun ana kuchlik. La yu'athiru fiha mururu zamani. Shunday kuchlik, shunday mustahkamki zamonni o'tishiga ta'sir ko'rsata olmaydi. Mana Alloh taolo qanday 7 qavat osmonni yaratib qo'ygan bo'lsa, qancha yillar o'tgan bo'lsa, necha ming yillar o'tgan bo'lsa, har o'shanday. Zamon uni eskirtira olgani yo'q. Aw ghiladan ghiladu kulli wahidatin masiratu 500 amin. Yoki shidadanni mufassirimiz g'ilovan deb tafsir qilyaptilar.
yetti osmonni nima? Qalin qalin qilib. Ha? Yaratib qo'ydi dedi. Har birini qalinligi 500 yillik masofaga teng. Har birini qalinligi osmonni har birini qalinligi 500 yillik masofaga teng. Endi 500 yillik piyodami, otliqdami? Uni zikr qilmagani yo'q. Shunaqa cheksiz narsa. Shunaqa mustahkam narsa. وجعلنا سراجا وهاجا مضيئا وقادا اي جامعا للنور والحراره والمراد الشمس و نور بيروچي سراج چراغني yaratıp koydu dedi نور بيروچي چراغني قلب koydu dedi bundan murat şems bundan murat nima quyosh quyoshni Vah, siracan vahhacan dedi Allah-u Teala. Muzi'an vakkaden. Siracan de gelin bu çırak. Çırağının vazifesi mi? Yargılı verin. Kuyaşta yargılı bir vazifesi hem var. Vahhacan vakkaden. Vakkad de gelin bu hararet bir uç, ıssıklı bir uç. Yani kuyaş hem nur verin, hem ıssıklı verin. Şunun için siracan vahhacan degen sıfatlarını getiriyor. وأنزلنا من المعصرات أي السحائب وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا معصرات مراد بلوتلر بلوتلردن كوب yağmurlarını nima nazil kıldık أي السحاب إذا أعصرت أي شارفت أن تعصرها الرياح فتمطر ومنه أعصرت الجارية إذا دنت أن تحيض أنا بلوتلرنا الله تعالى معصرات دب آيات كريمة ده ذكر قليل بنو مفسرين زي تدلر كي إذا أعصرت شارفت أن تعصرها بلوت أشى İçindeki yağmurunu sıkışıya yakınlaşken peyitte bana şu söz işlettiler. O zaman muasir degen aslında sıkıcı degen. Bulut içindeki yağmurunu ne mi? Sıkıp nazır kıladı degen manada. Çünkü için muasirat degen ne mi? Sözü işlettiler. O şey bulut yağmuruya tolup o şey sıkı degen haleti yakınlaşsa şu söz işlettiler. Hani şu şamal hali günlerseniz sıkadı bulut ne mi? Yağmurunu yağdırır. Ana şu ibareden Araplarda asaratil cariyatu degen ibare hem kerek kegen eken kız bala cariye nime i'asar kıldı. Asarat degeni denet en tahiyyla. Hayz görüş günleri yakınlaşsa o şu asaratil cariyatu kız bala şuna kadar günü yakınlaştı degen manada şu ibareni işletilirken. Demek Araplar ki bu muasirat yengilik sözemez. أو الرياح لأنها تنشئ السحابة وتدر أخلافه ياكي معصرات مراد مفسرمز رياح ديبتلر رياح شمال بس شمال لردن نما كوب يامر لردن نازل قل ديك أقز ديك تشور ديك ديگن معنى ده چونكي لأنها تنشئ السحابة Boya bulutlarını payda kıladığın derse yağmur. Asli sebepçisi boya şamal. Asli sebepçisi yağmurun sebepçisi asli nemen şamal buraya. Şunun için muasirat'ta murat boya yıldızlarını yıkadığın kısadığın derse bulutunu kısadığın derse nemen şamal. Şunun için muasirat'ta murat şamal dediler. Ve tudirru ahlafuhu ana bulut Köp yağmur kuydu. Degen ibare işletli yaptı. Bulut köp yağmurunu kuydu. Bu ibare Araplarda hele ki sigirin yerini sütket olsa şunu işletilirken. Sigir köp süt verirse tudirru ahlafuhu degen ibaresi var eken. Yani şu bulutunu şunu yokşet yaptılar. Demek şamal bulutlarını kuyup geledi. Cemliydi ve sıkadı buluttan yağmur nazır buladı.
فَيَصِحُ اَنْ يُجْعَلَ مَبْدَأً لِلْاِنْزَالِ وَقَدْ جَاءَ اَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى يَبْعَثُ الرِّيَاحَ فَتَحْمِلُ الْمَاءَ مِنَ السَّمَاءِ اِلَى السَّحَابِ فَيَصِحُ اَنْ يُجْعَلَ مَبْدَأً لِلْاِنْزَالِ Şunun için işte inzalge bu nersenin mi? Mabda başlavuşu nersen kılıç dürüst oldu. Allah Teala şamallarını yubaradı. Şamallar suni asmandan bulutlarga ab tushadi. So'ng bulutlardan nima? Yağmur yağadı. Ma'an saccacan musabban bi kasratin. Ma'an saccacan shunday tafsir qilyaptilar. Ko'p quyilish degan. Ya'ni ko'p suvlarni biz bulutlardan nozil qildik degan ma'noda. لنخرج به بالماء حبا كالبر والشعير ونباتا وكلأ وجنات بساتين ألفافا ملتفة الأشجار لنخرج به بالماء حبا أنا بلوتلردن كوب سونو نازل قلدي دي الله تعالى أبلا يعني سوبلا دن خد arpa, buğday arpaga o'xshagan, donni chiqarish uchun. Va nabatan va kalan, o't o'lanni chiqarishli uchun. Va jannatin va bo'ston bog'rog'larni o'stirish uchun. Alfafan. Jannat bu bog'rog'lar daraxtlari bir-biriga nima kirishib ketgan. Ser daraxt bo'lgan bog'rog'larni o'stirish uchun. Ana bu suv bilan o'lik yerdan bog'rog'larni chiqarish ud o'lanlarni chiqarish, ya'ni don dun arpalarni, bug'doylarni chiqarish Alloh taolaning bu katta nima qudratiga katta belgilardan hisoblanadi. Buncha ishlarni qiruvchi, buncha ishlarga qodir bo'lgan zotga qiyomat kuni bandani qayta tiriltirish narsa. Wahiduha liffun ka jiz'in va ajza'in. Aw lafifun ka sharifin va ashrafin. Aw la wahida lahu ka abza'in. أو هي جمع الجمع. الفافة لفظ مفرد واحد لف كيجان خد جزع أجزاء يا أوشجان شو وزن؟ ياكي الفافة أنا الفافة لفيف الجمع لفيف شريف وأشرف وزن أوشجان. او لا واحد له يوك الفافان واحد يوك يعني برلغي يوك كاوزاعين اوزاعينغا اوخشا او هي جمع الجمع يوكي الفافه بو جمع الجمع صيغاستي كيلادي واحد دي بيتا جمع قلناتتا كين او جمع قلنغان نرساني يانا بر جمع قلنات اوني جمع الجمع ديلا فهي جمع لف واللف جمع لفاء وهي شجره مجتمعه ولا شنده الفافة لفن جامع بولاده لف برمت جامع قلنجنده لفا بولاده لفا ينا برجامع قلنجنده الفافة بولاده شنو يجون جامع الجامع سيغاسته ديدلر وهي شجرة مجتمعة بو باغلنجن درخت ديگن يعني شاخلار باشق درخلار بلن باغلنب كتكن برلشب كتكن تتشب كتكن درخت ولا وقف من ألم نجعل إلى ألفافة. بز يقارد أقيان آيات كريمة لرد. ألم نجعل الأرض مهادا. دن طا ألفافة جش وقف يوق. يعني بالتنفس أقش كريك. شو يريش. والوقف الضروري على أوتادا ومعاشا. أجر ضروري بس نفس يتنقص أوتادا دهم ومعاشا دهم وقف قصبولا. Yani kıraatı tohtası dürüst bulan. İnne yevmel fasli kâne mîkâte. İnne yevmel fasli kâne mîkâte. Elbette fasıl künü, acrım künü vakti belgilengen idi. İnne yevmel fasli beynel muhsini vel musii vel muhiki vel mubtili. Fasıl günü, elbette fasıl günü, fasıl günü de murat kıyamet günü edilir.
qiyomat kuni nima uchun fasl kun deb aytildi. U muhsin bilan musini o'rtasini ajratadi. Yaxshi inson bilan yomonlik qiluvchi inson. Va haq bilan nima? Botilni o'rtasini ajratuvchi kun. Kana miqata vaqti belgilangan edi bu kun. Vaqtan mahdudan. Ya'ni belgilangan vaqtdir. Va muntahan ma'luman li wuqu'il jazai. Jazo sodir bo'lishligi uchun ma'lum, chegaralangan kundir. Aw mi'adan lis-thawabi wal-iqobi. Yoki ana shuni tafsir qilyaptilar, kana miqotanni savob va jazo uchun va'da qilingan kun. Yawma yunfakhu badalun min yawmal fasl. Keyingi kelgan yawma yunfakhu avvalgi yawmal fasldan badal bo'ladi. Yawma yunfakhu bu puflash kuni. Aw atfu bayanin yoki yawmal fasl atfu bayon bo'ladi. Fis-suri. Fis-sur da murod fil-qarn deb tafsir qildilar shoh, ya'ni surga puflash. Fata'tuna afwaja halun ay jama'atin mukhtalifatan. Aw umaman kullu ummatin ma'a rasuliha. Ana yawma yunfakhu fis-suri. U kun shunday kunki unda surga puflanganda, ya'ni shohga puflanganda Isrofil alayhissalom o'sha surga nafxa uruvchi puflashga vakil qilingan, muvakkal qilingan farishta ikki marta nafxa qiladilar qiyomatda. Bu qiyomat yaqinlashgan. Birinchisi bitta puflaganlarda butun jonli narsa o'ladi. İkinci mertebe puflanganda hani şu kayta tiriliş burası. Bu ayet-i kerimede o şey ikinci surga puflanış. O künde yani fasıl künde surga puflanganda fete'tune afvaca top top bolup gelesizler. O künde surga puflaş künde İsrafil aleyhisselam puflaganlarda top top bolup gelesizler. Kayta tirilip insaniyetle cemaat cemaat bo'lib. Afvajan degani halun. Bu o'rni mahallan hol jamoatin muxtalifatan deb tafsir qilyaptilar. Har xil to'p jamoat bo'lgan holatda kelasizlar. Aw umaman yoki har xil ummat bo'lgan holatda kelasizlar qayta tirilib. Kullu ummatin ma'a rasuliha. Har bir ummat o'zining elchisi bilan, o'zining payg'ambari bilan keladi. Wa futihatis sama'u khafifun kufiyun. Ay shuqqat li nuzulil malaikati fa kanat abwaban wa osmon yorilib eshiklar ochilar va osmon futihatti shuqqat deb tafsir qildilar mufassirimiz osmon yoriladi u kunda nima uchun li nuzulil malaikati malaikalar nozil bo'lishi uchun fa kanat abwaban osmon yorilib eshiklar ochiladi osmonlarda nima eshiklar paydo bo'ladi. Fasorat zati abwabin osmonlar eshikli bo'lib qoladi. Va turuqin yo'llar paydo bo'ladi. Va furujin va yoriqlar paydo bo'ladi. Va ma la hal yawma min furujin. Bugun osmonlarda nima hech qanday yoriq teshigini nima biz ko'rmaymiz. Yo'q u narsa. Va suyiratil jibalu an wajhil ardi. Yer yuzidan tog'lar ko'chiriladi. Fakana saroba, tog'lar sarob bo'ladi. Ay haba'an tukhayilu ash-shamsu annahu ma'un. Yani bu sarob deganini mufassirimiz Abul Barakot rahmatullohi alayh haba'an deb tafsir qildilar. Tog'lar haba bo'ladi. Ya'ni chang bo'ladi. To'zon bo'ladi. Tukhayilu ash-shamsu annahu ma'un. Bu sarob shunaqa narsaki quyosh uni insonni xayoliga xuddi suvga o'xshatib ko'rsatadi. Cho'lda yurgan odam uni ko'radi. Ha? Quyosh ko'rsatadi, uzoqda suv ko'rsatadi, lekin borsangiz ketaveradi u. Sarob. Ana tog'lar qiyomatda ana shunday bo'lib ketadi. Shunday salobatli, shunday buyuk tog'lar qiyomatda chang bo'lib ketadi. Sarob deb bo'lib ketadi. Xayolga
ko'rinadigan narsa xolos. Inna jahannama kanat mirsadan lit-tagina ma'aban labithina fiha ahqaban. Inna jahannama kanat mirsadan. Albatta jahannam poylab turuvchidir. Kuzatuvchidir. Tariqan alayhi mamarrul xalqi. فالمؤمن يمر عليها والكافر يدخلها. Mirsadanni mufassirimiz yo'l deb tafsir qildilar. Albatta jahannam bir yo'ldir. Yo'l bo'ladi. Uning ustidan nima hamma xaloq o'tadi. Mu'min odam o'tib ketadi, kofir odam o'shanga tushadi. Wa qila al-mirsadu al-haddu alladhi yakunu fihi ar-rasad. أي هي حد الطاغين الذين يرصدون فيه للعذاب وهي مآبهم. Yoki bir tafsirida mirsoddan murod jahannam, mirsoddan murod shunday chegaraki, ana shu chegarada kuzatib turish bo'ladi. Ya'ni poylab turish bo'ladi. Xuddi ali pistirmada dushmanni poylaydi-ku, xuddi ana shunday poylab turadigan bir chegara bu. U tog'ilarga haddan oshuvchilarga qo'yilgan chegara. Unda u chegarada poylab turiladigan joyda ular poylab turiladi, ularni tortib olish uchun, ularni azoblashga. Azoblash uchun nima? Ularni kuzatib turiladi. Wa hiya ma'abun. Ma'abuhum ularni boradigan joylari, qaytadigan joylari ana shunday. Aw hiya mirsadun li ahli al-jannati. Tarsuduhum al-mala'ikatu alladhina yastaqbilunahum 'indaha. Li'anna majazahum 'alayha. Yoki u ahli jannatlar uchun mirsod desa ham bo'ladi. Ahli jannatlarni kutib turadigan joy desa ham bo'ladi. U joyda ularni farishtalar kutadi. Farishtalar kutib oladi. Chunki ahli jannat ham o'sha joydan o'tadi. Lit-tog'ina ma'aba. Jahannam nima? Tog'iylar tug'yonga ketuvchi, haddan oshuvchilar uchun qaytib boradigan joydir. للكافرين مرجعا كافرلارنين قايتادغان جويلاريدر لابثين ماكثين حال مقدرة من الضمير حال مقدرة من الضمير في للطاغين ماكثين طاغين داغي زميردان تقدير zamirdan bo'layotgan muqaddar narsadan xol bo'layapti. Taqdirda nima o'sha zamir bor. Yoki makithina deb tafsir qildilar, makithina degan turadi degan. Ular qoladi o'shanda, labifina. Tog'iylar o'sha jahannamda qoladi. Halun muqaddaratu min ad-damiri fi lit-tog'ina. Taqdirda bu hol tog'inaning zamiridan bo'layapti. Ana shunday desak to'g'ri bo'ladi. Hamzatu labithina, hamza labithina o'qigan ekanlar. Ya'ni cho'zmasdan. Wallabthu aqwa min al-labithi. Labith labisga qaraganda kuchliroq ekan. Ya'ni cho'zmasdan o'qishlik kuchliroq kelar ekan. Wallabithu aqwa إذ اللابث واللبث أقوى إذ اللابث واللبث أقوى إذ اللابث من وجد منه اللبث وإن قل أنا واللبث يعني تشوزمستان لابث يسيك بكش درور لك چونكي لابث من وجد منه منه اللبث وين قال لابس بوسا ازغنا ترغان بوسا هم لابس ايشلاتلار اكن ها وين قال ازغنا ترغان بوسا هم لابس ايشلاتلار اكن endi bu oyat kerimada ular abadi ko'p turadi degan ma'noni berish kerak u ma'noni labisina beradi ana demak labis labisga qaraganda nima kuchliroq chunki ozgina turish paydo bo'lgan odamni labis desa bo'lar ekan. Lekin labis deb bo'lmaydi.
Bu ayet kerimeden murat, ular ebedül ebed uzak vaxt kalır diye. وَالْلَبِثُ مِنْ شَأْنِهِ اَلْلُبْثُ وَالْمَقَامُ فِي الْمَكَانِ Ana. Bu labis, labis degenden düşünürken dersimiz, o oşa cöyde turuşu, oşa makamda ebedül ebed daim turuşu bu. Az yine turgen adamda, oşa makamda, makamda az yine turgen adamda labis diye olmasa gen. Labis desi bu derken. Şunun için labisi ne dese, nime kuşlara boladı, deyipler. Fiha fi cehenneme. Yani cehennemde ular qoladilar. Ahqoban. Ular zamonlar qoladilar. Ahqoban zarfun. Zarf ma'nosida kelyapti. Ko'p zamonlar qoladi. Jam'u huqbin va huwa ad-dahr. Ya'ni ahqoban huqbun jami huqbun degani bu dahr ma'nosida, zaman ma'nosida. Va lam yurad bihi adadun mahsurun. Bundan chegaralangan adad iroda qilinmadi. Qancha zaman qoladi? U aytilmadi. Ha? Bir asr qoladimi? İki asr qoladimi? Uni aytilmadi. Balil abadu. Bundan murod abadul abad qoladilar. Jahannam tug'yonga ketuvchilar uchun boradigan, qaytadigan joylaridir. Unda ular abadiy, ha? Zamonlar qolurlar. Kullama mada Hukbun tabi'ahu aharu ila gayri nihayeti. Yani bir zaman ötse, onun arkasından ikinci zaman gelir. Gayri nihaye. Nihayesi yok. Bir nihaye. Ve la yusta'malul hukbu vel hakbatu illa iza uride tatabu'ul azminati ve tevaliha. Yani hukub, hakba degen sözler işletiladi. Eğer zamanının mı ketme ketliği irada kılınsa. Şunun için ana şu söz aynen şu ayet-i kerimede işletiliyordu. Ve qila el hukbu 80 sene. Bir qilde bir rivayette bu hukb degeni bitti zaman degeni bu 80 yıl degen rivayet ham kelgan ekan. Bittasi bu. Ondan qanchasi aytilgani vallahu alim. Ve su'ila ba'du'l ulama'i an hadhihi'l ayati. فأجاب بعد 20 سنة لابثين فيها أحقابا. Bazı ulamalardan soralındı, mana şu ayet kerimesi de, mana şu ayet kerime doğrusu da, yani لابثين فيها أحقابا, ayet kerimesi, ayet doğrusu soralındı, ulular cevap vergenler. Cevap vergenlerden, cevap vergenlerden, 20 yıldan keyin bo'lgan ekanlar. O'ylanib bu oyat kalimasi to'g'risida javob berganlari labifina fiha ahqoba. Shu oyatni o'zi o'qib bergan ekanlar. Mana. Ya'ni u yog'iga biz nima boshimizni qotirmaymiz. U yog'iga biz chuqurlashmaymiz. Alloh taolo nima unda bir qancha zamonlar ular qolurlar deb aytdi. Uni qancha zaman, qancha yil, qancha asr degan narsada boshqa turishi yo'q. Shu oyatni bir tafsir qilib bering deganlarida 20 yil o'ylanib, shuni o'zini o'qib bergan ekanlar. Vaqtimiz yaqinlashib qoldi, inshaalloh kelasi darslarimizda Sura-i Karimada to'xtagan joyimizdan davomini sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla. Hurmatli muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Bir necha daqiqalardan so'ng aqida fanidan bo'lib o'tadigan onlayn darsimizda ham sizlar uchun muhim bo'lgan mavzu borasida so'z yuritiladi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.